Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Jonlaring omonmi? Oxirgi qo'ygan videomda aytib o'tgandim-a, 0% bo'lsa yoki testosteron 0% bo'lsa, past bo'lsa ko'tarish iloji bor. Bizlarda shunday nima ham bor-da, 13 yil homilador bo'lmay yurgan, befarzandlikda bir Vandam degan dori chiqaruvdik-ku. Hammaga assalomu alaykum, va alaykum assalom. O'sha xullas endi kelinglar, sizlarga undan ko'ra uy sharoitida bepulini aytaman. Va alaykum assalom hammaga. O'zimizda cho'chqa tikon bor-ku, baraka top kirlar. Cho'chqa tikon emas, ya'niki yakortsiz tilishingiz. Ya'niki o'zimiz ko'z tikan, temir tikan. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlar? Nimaligini bildilaringmi? Ana o'sha narsa. 2 oy, 3 oy podryad ichinglar. Shundaymi? Shuni ichinglar. Брат, примолистная лапчатка, гуль борма. Бор. Примолистная лапчатка емес, сілерге көпірок, анау керек. Агар зоб бөлсе. Можно раз на русском. Хорошо, если на русском, я в данный момент говорил о низком тестостерон. Если процент у мужчины... Так, если у мужчины низкий тестостерон или вообще-то проценты маленькие, неподвижные, ну, типа так, неподвижные сперматозоиды. Трибулис, обыкновенный, это научное название, вообще-то это якорцы стелющиеся. Так, Obidjon, jinsiy zaiflikka zolotoy koring, oltin tomir deyiladi. Ya'ni radioloza rozovaya. O'shani ishlatish mumkin yoki endi zo'rlarni aytayapman-da, yoki boyaga aytganimday. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, o'g'lim? Tak. Mana. Bildingizmi nimaligini? Temir tikan. Yuzdagi dog'larni jigar tozalash usuli bilan ketkaziladi. 11 tushmayapti, bir davo aytinglar, bir list qilib beryapman, sachratiq ham. Assalomu alaykum. Onamning sahrlari 11 dan tushmayapti. Ich qotyaptimi? Ichi. Ning sahr tushmayapti. Dietasini tutmayapti monays. Suyak emirilişe cüdayım köp video koyuk ama yaşılıp karıp koruyun. Gepatit bölgeyim. Tak, parapraktit. Parapraktit. Lichini ya parapraktita. Вы хотите в домашних условиях? Bektirov video qo'yganman degandingiz, topolmadim sizni Instagramingizga. Bektirov kasalligi xulola Isoqova, nechinchi daraja? Darajasini ayting. Assalomu alaykum, gemodializda 2 yildan beri yuraman. Shu dori bormi? Bor. Gemodializga dori bor. Aytaman, uni telefon nomeri, ya'niki O'zbekistonda faqat hozir bitta Rustam tabib degani bor, hozir chirchiqda. O'shani telefon nomerini aytish mumkin. O'sha narsa, o'sha topdi bu narsani. Gemodializdan chiqarishdi. Birinchi bo'lib o'sha chiqardi gemodializdan. Telefon nomeri. Так, ikkita telefon nomerini aytaman. Так, +99 888 lik kod bilan 297-8200. Ikkinchisi +99 899 lik kod bilan 276-48-45. Shunga murojaat qilinglar. Gemodializdan chiqib ketayotganlar ko'p, xudo xohlasa. Bu yerda 8 ta tosh bor, maslahat bering. Anavini spichkani tomirni qaynatib iching. Так. Ko'z insulti nima qilsa bo'ladi? Mardovnik degan giyoh toping. Mardovnik. Yoki pion uklanyayishiysa. Ikkovidan birini topsangiz yaxshiroq. O'shani damlab ichib yurish kerak.
Saman davul nakı sizge o zaman digandım, yoz olmadım, şahsi savolum var ona. Ya liçkege hiç kırmayman da ne makulay. Kırıştı bilmeyman doğrusu. Assalamu alaikum, Kırgızistan'dan kaysıl cerden darlariz alsak bolot. Sıkkanday doğrular kerak. Şunu aytsangiz. Onam da boşlar oğluydu, tez tez. Uzak vakt boşlarını aparatke düşürdüler. 2-3 Mart'ta yaxşı çıkardı da nama kısak böyle davleniye çıkardı da boş ağrıydı ki şu çözülüp getirdi. Baraka top görü şahzat 99-99 boş ağrının bir 20'den artık har doymayı tamam. Sababı var. Ama cü yaxşı çıkan bosa, iç kotu etken bosa hem boş ağrıydı. Baraka top görü. Astaya xandroz bosa hem boş ağrıydı. Konu kuyuk bosa hem boş ağrıydı. Sababını bilish kerak nimadan og'riyotganini. Insult dadam borlar, sayramga qachon kelasiz? Siz dorisini ichirib turing, insult bo'lsa. Главный офисimizga murojaat qiling, Muslim. O't qopi damlanishiga nima tavsiya qilasiz, Mo'minov? Besmertnik degan giyoh bor, ya'ni ki bo'znoch. Baraka toping, o'shani iching. Shunchaki charchadim mana shu anavlardan nima deydi? Shunchaki eshitmaysizlar sizlar. Siz eshitmaysizlar. Oddiygina bo'znochku o'zbekchasini ham topdi mana o'zbekchasi. Rus tilida besmertnik o'shani iching baraka topkur. Tak. Pastga tushdim xullas. Pastga tushdim akajon. Bosh miya o'smasiga nima qilsa bo'ladi? Bosh miya o'smasiga nima qilas? Buni qarang, sizlarga hozir. O'sma 7-8 o'sma 2 yu qancha bo'ldi? Endi hozir topilsam, hozir topsam, tak. 40 kere. Odzıflar bor xullas. Eşek yemi gem bror nasıl bor? Eşek yemi Rusçası da mı yeken? Eşek yemi. Eşek yemi. Boş miye ösması ge? Baliklof nastoyka. Okattan aldın. Okattan kim bese çistatel. Giyohunu. Ana şunu içişiz gerek. Köp marta video koyup köp marta telefon numar koyuk ama. Tosh bor degan. Grije sahar davleniya bor. Hammasi birdan og'rib ko'taradi. Nima qilsak bo'ladi? Sistitga shuncha video qildim, ko'rmaysizlar. Uyqum kelyapti. Grije sahar davleniya. Aytdim-a, boyagi video masalasida. Nima qilinglar? Foizni ko'tarish uchun. G'amiyman. Foiz nollar bormi oramizda? Foizi nol borlar bormi? Bachadon varikoziga qanday deb ayta olasiz? Barichi bachadon varikozigami? Bachadon varikoziga yaxshi yordam beradi. Настойка конского каштана. Түшүндүңүз бе? Конский каштан деген мева бар. Оша настойкасы. Азыр көрсөтөм. Конский каштан фото. Интернет жакшы иштемейапты. Түшүнмөдүм. Uyquyingiz kelsa uxlang. Sizlar davay tap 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 chiqib uxlanglar. O'tiraman bir o'zim mana shu yerga. Foiz pas nol emas. Aytdim-a bo'yna, yer bag'irlagan temir tikan.
Endi uy sharoitida bepuli, atak zo'r zo'r narsalar bor. Masalaga hozir uy sharoitida bepulini aytayapman. Yer bag'irlagan temir tikan. Keyin homila mevasi bor-ku, o'sha ham zo'r ko'taradi foizni. Bor ayting. Xullas, foizi 0 bo'lganlar, foiz 0 bo'lgan. Ruchka qalam olinglar qo'llaringizga. Ruchka daftar olinglar, telefon nomer aytaman. Buxorolik bitta birodarimiz bor. Xullas, 0 dan meditsina qila olmaydigan ishni 0 dan 10 foizga chiqarib beryapti. Tushundingizmi? 10 foizga. 3 ta protsedura bilan, 3 ta protsedura. Ya'niki birinchi bitta hujum 500-600 ming pulingiz ketadi, ketsa. Undan keyin sekin-sekin keyin yana 50% ko'tarishga harakat qiladi. Undan keyingiz. Kreatin tushirishga, muborak, men yuqorida aytdim sizga, kreatin tushirishga Chirchiqda Rustam tabib bor. Boya yuqorida aytdim telefon nomerini. Ta, chixeli. Nağız, xodotorum nağız mı şuma? Nafası içi geçiş kötü. Ne var kalsa böyle? Yutan yengeleş. İltimiz cevapsı koldurum. Opaysa, Firula, Nafisa. Firula vanyuçaya. Yaxşı foyda biri yaptı. Nastoykaları. Yani ki sasık kovrak yelimini nması, eritması, su garlaşkanı. Yaxşı oradan biri yaptı yutarken. Endi yonimizda bir nima bo'lganda dori pori berardik. Yutalsa nafasi ichiga tushib ketadi. Uyqum keladi rostdan. Yana nima qilsak bo'ladi? Yana nima qilsak bo'ladi? Anjir. Bo'lmasa bunday qiling, Nafisa. Mashhur va ana bo'lib ketgan usulni qo'llang. Piyoz. Piyoz bilan asal. Mana shuni qiling. Tak, pastga tushdim. Assalomu alaykum. Pastga tushdim. Allo, allo, allo. Qarab o'ring bizlar. Moy qanday olsam bo'ladi? Mohil hindi bo'y aytdim-a? Buxoroda ham bor, animada ham bor. Chirchiqda ham bor. Nomerini aytayapman, foizi 0 lar. Foizi 0 lar. Qaranglar, aytaman. Foizi. Ruchka daftar oldilaringmi? Qaranglar. 99 lik kod bilan, ya'niki 99, ya'ni plus 99 800. 899 lik kod bilan 940 1171 Ismoili. Noza, o'qimaysiz ekan, har doim yozaman efiringizda. Bir bo'lmag'ir savol yozayotgandirda siz, shuning uchun o'qimay ketaman. Reumatizmga hammasiga video qilganman. Yaxshilab qarab ko'ringlar. Xo'p, qildik, u ham uncha foydasi bo'lmayapti. Nimani? Sperma 10% qanday ko'tarsa bo'ladi? Sperma 10% qanday ko'tarsa bo'ladi? Qo'y aytdim-a, yer bag'irlagan temir tikan. Yoki Buxoroda filialda yaxshi dori tayyorlangan. Endi zborda. Bo'lmasa yatrishnik. Yatrishnik keladi. Ya'niki olg'i deydi. Topa to'g'ri Behram 99 lik bilan 940 1175. Oshqozon osti bezi, pankreatit. Unga ham video qilganman. Железистый эндометрия. Nima qilsa bo'ladi? Chistotel ichasi sprinsovka qilasiz. Mana uyqum, uyqum. Aka shporaga. Shu shpora to'g'risi aytsam, unchalik bilmayapman shporani. Kalamga hech narsa kirmayapti.
piyoz suyunu çöntürüp yuvarayım. Ne manarsa ki? Piyoz suyunu yutalga mı? Bir farzantlık ya mı? Bu uydurus için, uydurus için cide kaynatı biçin. Böldüm orası olup, kurtuldum mu sizden? Bir miyim ben ömrümde? Folikula yorulışıga, ösüşüga nima içsem bo'ladi? Eslab qoling. Aytaman. Folikula, ya'ni ki ana uni yorulışıga ham yaxshi foyda beradi, xudo xohlasa. Bir joyda o'qib qoldim. Xudo xohlasa, voy sizga Alloh sabr bersin, shuncha sabr. Eshitvolinglar ayollar, bir narsani qilib ko'ringlar, xo'p deng. İçinliklerin yetilişi gel. Ana atırgül bargı borku. Uşağın kaynatı bir şeyle. Çündüz mü? Çündülerin ya? Tak. Hamula hadi ısmaya koyuşken daha. Bilmadım yani onu. Ne için ısmaya koyuşken. Yosh bolaga bronxi. Boyagi piyozni qiling. Yoki anani karam bilan asal. Yutalim qolmayapti. Qaysi bir aytganimizni qilib ko'rdingiz? Xo'jayin tez-tez peshob chiqadi. Prostatit bo'lgandan keyin chiqadi. Prostatitni davolash kerak. Korni kupena. Zo'r yordam beradi. Korni kupena. Yoki yer bag'irlagan temir tikan. Ot kapıda taş 10 milimetre 10-15 tane madde ham var. Düşürse böyle adam. Böyle adam Murat ona. Böyle adam. Köp marta etkiyamı sunuyor. Onkolojik kasallıklar gibi ne madde var. Onu hem köp marta etkiyamı. Bolaların gidiyorsa ki en samar olur. Onu hem etkiyamı. Yakışılıp kıdırıp göreyim. Ölgen adamda ne madde tırıltıra edigen var. Tak. Ölgen adamı tırıltıra edigenlerse ama. Sizi ölüp kosayız, orkayızı sabzını uğrağımız, dar oturulup yutarız. Kanda üçündeyiz, Migzor Rahimov. Düzakke borup tırlaz, düzakke. Üçündeyiz mi? Bu gapiz üçün. Migzor Rahimov, düzakke boraz, preyamış. Makul mu? Assalomu alaykum. Bo'g'imlarga suv to'plansa nima qilish kerak? Bo'g'imlarga suv to'plansa nima qilish kerak? Chuval changing. Jins quvvatga nima maslahat berasiz? İnsülün xotirasi ketyapti. Necha yil bo'ldi insult bo'lganiga? Xari shunday bo'lsangiz sizni hamma sevib qoladi o'zi. Rasmiz o'zi shunaqa. Ebe xudo. Kalkusuz. Hayri. Tfu. Kallani yoqtirmayman. Atirgul gulini dedim-ku, nimaga tushunmaysizlar? Atirgul bargini demadim-ku, atirgul. Suyagi yemirilishiga qariyb har 2-3 kunda aytaman. Qahramon qalaysan barachishga? O'zing ham yaxshimi? Sog'-salomatmisan?
Tabii, detski matkanı mı? Bana yakışı savol geldi. Detski matkanı kanday davası var? 6 yıldan beri homilu bölümü yaptı. Detski matka bölse zülük koyuş bilen. Farhat, unuttur. Zülük koyuş bilen matkanı üstürse bilen. Kon aylan aşını ya ana akıladı. Yakışılaydı. Xudo xolasa detski matkanı davası var. Çünkü mi? Yakışı zülük koyuşunu topin. Çünkü sen konsultasyas pullik mi? Ha konsultasyas pullik bir ko'rinish 1 milyon. Kelasmi? Ma'qul mu? Çünkü ben Taxoyada yuribman hozir. Taxoyada şahsiy shoferim bor. İkide til xranitilim bor. Milyon. Numa es kança de yaptı. Konsultatı ses pullik mi deyip soru yaptı. Buxorolik aka nomeri 99 Ali. O'sha, o'sha Begzod Rahimov, o'sha buxorolik. Siydikdan belok chiqsa nima tavsiya qilasiz? Buyragingiz shamollabdi-da. Belok chiqsa siydikdan. Ruyan. Yaxshi, yana Marina Krasilnaya degan giyoht tomiri bor. Yaxshi foyda beryapti. Buyrak uchun. Buyrak shamollagani uchun. Atak bu yağı çırçıqdaki Rustam'dan doğru olsayız. Yani zor. Pülüge yaraşa. Pülüge yaraşa lakin. Yaxşı foyda bir ağa. Stafilokok kınıma kılsa böyle. Stafilokok kına borku Zufarov. Xohlasayız yantok. Streptokok, stafilokok hamasını öldür ha. Zufarov. Çünkü ismi. Özümüz o digine yantok. Bu sana onun için. Tırnoq gül bor ku, ya'ni kalendula lekarstvenniya. O'shani damlab-damlab iching. Tushundingizmi? Chirchiq shahar, ha, Chirchiqdan olasizlar. Chirchiq 1-chi mikrorayon, Kabelniy 53-chi dom. Shaqa boraman ko'zim. Samarqandga hozir Jizzaxda mehmonxonadaman. Jizzax şekilde, Jizzax. Yoksa, şu Jizzax kamı iş kılıp Samarqandga kirishga gidin. Jag çıkıp gidi yaptı, 75 yaş. Bilmadım mı? Hazırça bilmadım. Erni tezroq öldürü üçün nima qilish kerak? Erni tezroq öldürüş için. İplos xotin bo'lish kerak uning uchun. İplos yaramaz. Tavba. Matka pastga tushgan bo'lsa, yo'q, bilmayman uni. Opushiniya matkani. Onkologiya bo'lgan o'pkadan suv bor. Nechinchi stadiya? Mukarram bor. Ana uni yaxshi yordam beradi. Siz lapuxta ichirib ko'ring. Ya'ni qariqiz tomirini ichib ko'ring. Bu bir. Undan keyin o'pkada suv yig'ilgan bo'lsa, bizovbosh deydi. Ya'ni bizovbosh emas uni. Yerboqqa deydi. Yerboqqa. Medvedka foto. İnternet yaxshi ishlamayapti. Medvedka, yaxshi o'pkadagi suvni chiqarib tashlaydi. Assalomu alaykum iz Tojikiston. Va alaykum assalom. Tek o'zbek akalarga javob berasan be. Tek o'zbek. Tak o'zbek akalarga javob berasanmi? O'zbekka, o'zbekman-da. Nima qilay? O'zbek bo'lib turib, nima boshqa tilda gapirayim. Qiziqsizlar,
Kazak bağırlarım. Yaxşı emas, eti ni xarasho. Atak efirde uçurup dayılayım, bunda gap kumaylar bana. Kollagen. Natural kollagen. Çol çanku. Gazını bozayım. Bir pülü. Gülhayo, siz ana o hakkı da söyleme yapsın ki. Boş ağırıq, dış ağırıq. Siz okun hakkı da söyleme yapsın. Hıda oğulası davası boru. Hem yemeyin. Hamana san davası boru. Fakat uşanı kılıç gerek. Makul mu? Ha, mana sana bilmeyman. Xurrekka mı? Xurrekka ana onu aytib nima qiling? Mirz Sevarov. Man oldinim aytganman. Xurrak slizistaya obolochka, ya'ni ki yotgan payti ana bir narsa shishadi-da xullas. O'shanda xurrak otila. O'shan yo'qotish uchun altay lekarstvini, o'shan ichib ko'ring, aptekadan toping yoki nimalardan, giyoh sotuvchilardan, travniklardan. Altay lekarstvini, korni altay lekarstvini. Ana shuni tobib ichib ko'ring qani. Jigar sirroziga dori bor. To'r masalsa javob bermadingiz. Yana 4 marta Abbosbek, yana bir 4 marta yozing. Tak, Boligorov nastroykasini qayerdan olsa bo'ladi? Tak, minus o'ringa javob. Hamma o'zini o'ylaydi. Eh, odamlar, odamlar. Mazza sizlarga. Mazza mı? Hozir hoynahoy divanda yotib olib, ha? Ha, mana bunday qilib, ha? Hozir ko'rsataydi. Hoynahoy shunday bo'lib o'tirgan bo'lsalaring kerak. Mana soat 23, ha? Shunday yotib olib, savol beryapsizlar menga, chik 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 chik. Ey, mana bunga javob ber, men kasalman. Shundaymi? To'g'risini aytinglar, kim yotib turib menga savol berib yotibdi? Aytinglar. Rostanam, rostanam. A? Bu insonsizlik-ku. Na to'g'rimi? Gördüleriniz mi? Maza yatıp olup. Şimdi yazasılar yatıp olayım ha? Yok mu eketsin ha? Yok mu eketsin de sizler? Ama men ha? Kurbanı içine kırıp olup ha? Tövbe kılıp, tövbe kılıp. Eh adamlar. Sal insof gereği de insof. Odamlar issiqqina ko'rpani ichiga kirib olib eringizni bir tep bir tep ha uxlang uxlang deb yoki turg'izyapsizlarmi erlaringiz bo'lsa tavba qildim ha charchayapman charchamayapman ayo'g'i kerak emas bu hurmatsizlik bu yotib javob berish Albatta keling, siz ham ko'rpani ichiga birga ibi. Harri. Harri, sochingizni o'stirib key birinchi. Puf. Kal. Tavba qildim. Tintakka savol bermanglar. Masal jindiroqman, menga savol bermanglar. Tavba qildim. Арай 0612, это в Казахстане, вы сами поинтересуйтесь, я не вмешиваюсь в денежных делах, ладно? Ух, с утра. Побуду лук воды с утра пить, вечером пить побуду беременности, но вы там не... Не в не видел, не видел, но вы там мне подсказали, как пить. Обыкновенно через рот пить. Так, стакан. Вот так пить.
Bu kredi nasıl? Cinimizin ne akıllı mazak akıllı yapsan. Ey, yok ol. Künüm ham künün bey ve. Sen ya çöp bir ama. Tak. Negatif olan blokere vat boşladım. Gitti. Saryas haqida aytganman. Videoni ko'ring. Nimani aytay? Meniki javobsiz qoldi. Turkiyadan salom qalaysiz, yaxshimisiz, yaxshiraman. Dedi, akajon ishlaringiz yo'lmi, Xudoga shukr. Kandidoz. Shirin, kandidoz po-женски mi? Ha? Agar kandidoz po-женски bo'layotgan bo'lsa, asal bilan piyozni tengma-teng aralashtirib, lattaga botirib turib, tampon qilib qo'yib yotasiz. Oshqozon yazvasiga aytganman. Привет из Дагестана. Дагестанцы, привет, братья и сестры. Я подписан, не, вообще-то мне подписали, добавили в Дагестане есть так группа, WhatsApp группа народной медицины. Я много читаю это, есть там лекарь Якубов, лекарь есть там. Мухаммад Расул Якубович, ну так, короче. Хороший лекарь. Я советы у него принимаю. Во лекарь он из Дагестана. Цирозга видео койгенман. Сюя геймерлишиге. Уй шароита да чуал чайнинг. Бумаса ана оқылин. Аргон олып ичинг. Menimcha bu xalq berayotgan savolga video qilingan 80%. Gap to'g'ri 80%. 80%. Juda ko'p video qo'yganman. Lichkaga o'tmayman. Gaymaritga 80 ta video qo'yganman. Ночью мочиться пидем. Бро 12 дрек. Брат салам, сыну 10 лет. Зверобой и золотой тысячник. Попробуй. Я видео делал на это. Ты поищи в интернете при ночном энурезе. Зверобой и золототысячник. При энурезе. Найди это. Я подсказал тебе. Хорошо? Стреска давай тень. Стреска. Корни валериана. Йозуолинь. Нас гёхлана айтаман. Мана. Хан йозуолинь че бырматта айтаман. Хай табу айт мима. Корни валериана. Иван-чай. Лаванда. Мелисса лекарственная. Пустырник сердечный. Хмель. Шишки хмеля. А начинай чинь. Nimaga manga javob berma. Oyog'i Minsk bo'lgan. Argon olib iching. Sizniku. Nafisa, man Buxoroga kelgan payt yoki Chirchiqqa borgan paytim kelishingiz mumkin. Bo'lmasa Qozog'istonlik bo'lsangiz Sayramga o'ting. Sayramga borasiz. Valaykum assalom. Bilmaysiz shekilli. Yo'q, bilmayman. Grishaga. Man hech narsa, man o'zi oddiy cho'ponman. Manam hayronman, nimaga savol berib yotibsizlar. Hozir moylarni, ananı, qo'ylarni qamab keldim. Farzand bo'lmayotganlarga tavsiya qilingan. Ebe shuncha video qilganim qayerga ketdi? Nima bo'layotganini, Dilnur, nima bo'layotganini bilishim kerak-ku. Bismillah.
Spermani aytvoring 0% da. Bobur, birodar, Buxoroda Ali degan bir birodarimiz bor. Telefon nomeri 99lik kod bilan 940 1171. O'shanga telefon qiling, o'shanga boring. Tushundingizmi? WhatsApp izga yozdim. WhatsAppga qarang, 1000 dan ortiq odam yozib tashlagan. Aka qon infeksiya tushgan, shunga qanaqa dori qilsa? Qanaqa infeksiya? Sashka o'nitdi. Qanday infeksiya? Spitmi? Torch infeksiyam qanday? Oyoq Minsk bo'lgan. Masalan, bo'y aytdim-ku. Sherali. Astma yo'talga, astma yo'talga tavsiya qiling. Astma yo'talga uy sharoitidami? Ha? Anjirni qaynating-da, anjirni sariq anjirni yaxshilab qaynating. Masalan, deylik, bir 200 g'amini 1 litrga bir qaynatib oling-da, undan keyin ichiga bir choy qoshiq ana chayni soda soling. Kun davomida o'sha narsani ichib yursin. Astma bo'lganlar. Mana yana bittasi sizga. Bir qilib ko'ring qani. Yoki shandra obikновенная. Shandra obikновенная degan nima bor? Yo'q bor. 940 1171 1171 Sherxon. 99lik kod bilan 940 1171. Ehnakokka video yo'q nomi. Ehnakokka mi? Ehnakokka qora sedanani yeb yuring deb bir paytlar aytganman. Agar yo'q, tezroq bo'lsin desangiz, menda bitta video bor. Hali chiqarganim yo'q. Juda ko'p odzivlar bor. Ehnakok qurib qolgan xullas. Bu yoki jigar dorimiz bor-ku, ya'ni jigar sirrozda tuzataydigan giyohimiz. Ana o'sha. Ana o'shani ichsangiz ham ehnakokingiz qurib qoladi. Tushundingizmi? Ta, yaxshiroq savol topayin. Aka nerv shamollagan nima qilasiz? Qayer, aynan qayer nervingizni qayer shamollagan? Buxoroda qanday ko'rsak bo'ladi sizni? Buxoroda endi ro'zadan keyin xudo xohlasa bir 5 kun 6 kun shaqda bo'laman. Anemiyani qanaqa qilib davolasa bo'ladi? Anemiya Железный дефицит на анемияма. Ока, отдыги на анемияма. Хонды көтарыш керей, да? Лимфобезеге. Хонды көтарыш, нема кылыш керей. Сабызын соку болан, кызылчаны соку. Яхшы анемия гезор. Йок, кызылчаны өзеге яхшырып кайнатып, ушан соку нечим юрса эзен болан. Джигар бейн, тіл ейн, тіл, молды тіліні, буғла-буғла бейн. Чүндіз ме? Майыз ейн, майыз. Qora mayizni kechqurun bir piyolasini shunday bir kosa issiqqina suvga qaynab turgan suvga shuni ivitib qo'ying. Ertalab paqqos tushiring. Yoki krapiva bor-ku, qichit qo'y. Krapiva dvudomnaya deydi. При анемии yaxshi foyda beradi. O'shani iching, lekin qoningiz suyuq bo'lishi kerak. Qoningiz quyuq bo'lsa, krapiva bilan qonni suyultiradigan qon suyultiradigan dorini birgalikda ichishingiz kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Badan qichishiga ichingiz qotayotgandir-da sizda badaningiz qichayotgan bo'lsa. Ichingiz qotmayotgan bo'lsa, demak qurtingiz to'yilib ketgan. Tushundingizmi? Rosa uyqum keldi. Uxlamaysizlarmi? Ha? Uxlamaysizlarmi? Uchiringlar telefonni, davay. Fayz, shogird, qandaysiz? Zo'rmi? Fayz, bizlar nimaga kelib joylashdik, Fayz? Mehmonxonaga. Sherga hali Samarqandga yetganimiz yo'q. Samarqandga tong otsin, Samarqandga ikkita syomkamiz bor, keyin Buxoroga bir o'tamiz. Buxoroda ham syomkamiz bor. Uxlaylaring. Mazza ko'rpani ichiga. Ko'zlar svet o'chirilganmi? Ko'zlaring rasvo bo'ladi. Uyqu yo'q. Uxlaydigan dori qilamiz, xudo xohlasa. Mazza qilib uxlaydigan ona bo'lasizlar. Tayyorlattiryapman dorilarni hammasini.
Qahramon aka, Bahrom Ibrohimovdan blokdan oching. Avvalgi efiringizda savolimni xato tushunib bloklab qo'ydingiz. Iltimos, oching. Men xato tushunmayman. Kim menga negativ yozsa, hammasini blokirovat qilaman, birodarlar. Menga kerak emas, menga ortiqcha gap umuman kerak emas, birodar. Menga kerak emas ortiqcha gap. Shuning uchun Name of Face. Surxondaryoga qachon kelasiz? Surxondaryoga o'zi ertadan keyin uyimga boraman. Xirab, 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 как я урак. Фира, если у вас храп, вы попробуйте немножко длительное время корни алте. Я уже сказал это. Корни алте. Это попейте, ну, немножко горьковато, но очень полезно. При бронхите, бронхит, кашель, бронхиальная астма. Во, помогает. Nima tak buyrak hammanikini o'qing mini buyrak toshini tushirish haqida video qiling qilganman xullas ko'rsataman qanday dori hamma jinsiy quvvatni oshirish xudo temizni qayerdansiz sizga buni uchun men hozir Jizzaxdaman mehmonxonadaman rahmat juda javob berar ekansiz amir sizni blokirovat qilib tashlayman hozir man uchun ikki karra ikki manga unday gaplarni qilmang iltimos hop 0% ko'tarishga boya aytib o'tdim 0% ko'tarishga buxorolik ali 99lik kod bilan 940 umr 70 bor. Цирроз, что надо делать? Я уже на узбекском языке телефон номер поставил в моем профиле есть можно если вы в Казахстане там в Казахстане есть наши филиалы головной офис если в Узбекистане тоже есть хамаш бырхал савол да bir xil savol просто ko'rmaysiz jigar sirroziga nima qilsa bo'ladi dorini olasiz 450 mingdan o'zbekistonda ichida bir oyligini 450 mingdan olasiz 6 oy davolanasiz bizlarda tushundingizmi kerak bo'lsa 1 yil davolanasiz ana savolga javob tushundingizmi davay oylikni oling pensiyani oling murojaat qiling qo'ygan telefonlarimga bir oyligi 450 ming doğru aytmadingiz ku nima narsaga doğru 940 11 71 99 qayerdan chiqib qoldi sog'lik uchun qaysi kitobni maslahat beradi sog'lom yuray desangiz nafsni ting nafsni chimkentda mana ma'murjon aka assalomu alaykum ma'murjon aka yaxshimisiz chimkentda ya'ni kisaramda qozog'istonda qozog'iston bo'ylab filialimiz bor filialimiz головной офис 8707 404 71 27 samarqandni qayerda bilmadim samarqandni bilmadim uni lekin azamat xorazmdan vaalaykum assalom assalomu alaykum diabet первого типа можно лечить а вы откуда хакимов саудиджа хакимов мне очень интересно мне очень очень интересно если вы выйдете вообще-то будете здоровы после первого типа
Мне очень интересует этот вопрос, честно говоря. Kahraman aka, qonimda virus bor. Which virusga ayting? Murodar, 0423. Siz meni toping yoki qo'yilgan telefonlarga telefon qiling. Tushundingizmi? Siz meni tushundingizmi? Xo'p deb yozing. Ko'rmayman sizni. Tushundingiz-a? Telefon qilsak ko'tarmaydi-da Buxoroga. Kamila ishonch. A u ham odam ibi. Sabr, mana hozir efirda o'tiribdi o'sha. Faiz, shu yerdamisiz? Nima telefonni ko'tarmaysiz? Tezroq bo'lmasa yaxshi bir bir iymonli, e'tiqodli bir nima toping o'zingizga. Kelin toping. Ikki bo'lib javob berasiz ikkita telefonga. Sherdamisiz? Qancha jazdim, bir javob bermaysiz. Qozog'istondan bo'lsangiz, Qozog'istonda galavni ofisimiz bor, o'shalarga telefon qiling. Sizga javob berishadi. Brat, o'tqopida problema bo'lsa nima qilish kerak? O'sha problemani aytingiz. Chulchayni quritilganmi? Qozog'istonda olasiz. Брат, помоги, пожалуйста. Чем помочь, брат? Деньги нужны. Что? Что с тобой? Что с тобой, брат? Как с вами связаться? Нет, вы не со, со мной связаться очень, честно говоря, трудно. Вы позвоните в Чимке, в Сайрам, в Казахстан, если вы из Казахстана. Телефон номер 8-707-404-71-27. На этот номер позвоните. Я не разговариваю по телефону, ну, честно говоря. Ну, иногда раз, два, так. Toshkentda man ishlayman. Siz bilan ishlamoqchiman. Nima maslahat bering? Xudo xohlasa Toshkentga boray, yuzma-yuz gaplashamiz. Так. Shu yerdamisiz? Faiz, shu yerda bo'lsangiz, yetib boryaptimi? Скажите, пожалуйста, сахарный диабет, лечение первого типа. А, я не сказал? Вы откуда? Если вы из Казахстана, я уже сказал телефон номер. Попробуйте эту траву. Вы знаете, что первый тип сахарный диабет очень трудно. Очень трудно. Но если до двух лет начинающийся сахарный диабет, были результаты, были... А, прямой домогалим. До свидания, брат. До свидания. Сюельге довоборно. Йо, телефон не сохранит хлормин. Киста Бейкера. Лечение чистотелом. У меня майтка мое видео, да. Jigardagi polipni u ham chistotel bilan hal qilsa bo'ladi. Oddiygina chistotel. Любой полип изди гапиртиради. Chistotel. Ех, худо, шёртик.
Niyazova Zulayho. Hiç kimge telefon qilmayman. O'ylab ko'ramiz dedim-ku. Что надо пить? Альхамдулилля. Вы откуда, альхамдулилля? Вы скажите, откуда вы? Вы это скажите, пожалуйста. Мне очень интересно, если бы вы вышли от этой болезни. Откуда вы? В Америке не могут вылечить это папилломик. Папилломик? Ахмат, папиллому или папилломик? Jigar o'smasiga davo bormi? Albatta bor jigar o'smasiga. Jigar sirroz dorisini olasiz, keyin baligalofna stoykasini olib iching. Jigar o'smasidan xalos bo'lasiz. Trombositi past bo'lsa, trombositi past bo'lsa. Nimaga agar qayerliksiz, shuni ham ayting. Shunga qarab aytardim-da. Nomeringiz bering, argon olaman. Man argon sotmayman-ku, Nur Ayşe. Call center'ga telefon qilasiz, uyingizgacha yetkazib beraman. Eşek yemini davası var mı? Eşek yemi, eşek yemi. Rusçası ne şu eşek yemini? Eşek yemi. Ha? Ужин насилие уже. Уже бизнес бы кетти как Сардор хан. Сардор хан. Бизнес бы кетти мы? Kötizge teyip bir teyip bana hayda bir bora yapman ona. Bula kerevat kutta şey yapman. Bana sizge biznes. Kani yana kim biznes de yaptı? Okul 12 11. Manımca bilmeseyiz kere kulak şangıllaşıge. Doğru. Siz de profesör izan bilmeyiz. Kulak şangıllaşıge. Quloq shang'illashi 20 dan oqil sababi bor. Oqil. Aqlni ishlating. Tushundingizmi? Har safar aytaman. Quloq shang'illashi juda ko'p sabablari bor. O'sha sababini topish kerak birinchi. Mana shu yerga bir og'iz shu yerda o'tirib olib siz nima folochamam sizni quloq shang'illashingizni qayerdan bo'layotganini. Quloq shang'illashi bu kasallik emas. Bu kasallik alomati. Sizni ham blokirovat qilyapman. Qani kelsiz? Menga unday gaplar kerak emas. Kanı şu. Hazır topu mu? Hazır topu mu sizde? Kanı şu. Odal 12 11. Blokere vat böyle. Manya kere yemez ortakça yapılar. Borin, doktor ga borin, profesör ga borin. Boshqa kislorod yetib borishi qiyin, davleniya ko'tariladi, tushadi. Nima qilsa bo'ladi? Ana aqlingga astragal degan giyoh toping, mk xurshid. Astragal. Tushundingizmi? Astragal. Yaxshi foyda beradi. Boshqa qon yetib bormasa, boshqa xolesterin yetib, havo yetib bormasa boya sahır birinci ikinci boya işe giyimi cevap vermedim ha biraz mı iç tutozalaş gerek işe giyimi baraka top kurlar kurtu bordur kurtu iç kot yetkendir
yurak nega tez uradi? Ana unda giyoh sotuvchilardan qizil do'lanani o'zini yoki qizil do'lanani gulini olib nima qiling? İçin. Urtikariya? Yo'q, eshak yemi. Urtikariya emas, unday. Javob bermas ekansizda, limfa shamollashdi. Ana shunday negativga yomon ana ko'zimga tez aylanadi-da. Limfa bezlari shamollashiga, chistotel için, chistotel yoki anava chistotel yoki medvedka. Ha, krapivnitsa eşekim. Ana. Hep baraka topkurları. Krapivnitsa. Medvedkani ko'rsatay sizlarga. Medved emas, medvedka. При воспалении лимфатических узлов. Послега, шуну, курсатай. Чистотел. При воспалении лимфатических узлов. Чистотел. При воспалении лимфатических узлов. Хоз экранды тескары кылама карайлы. Крепслярна. Воспаление лимфоузлов, народные методы лечения, чистотел при воспалении лимфоузлов. Чундларинга баракатопкурлар. О, баракатопкурлар. Мана. Слаги спот дали ли блан хой бирмасам? Макулмы? Кутулдымы? Matkada endometrioz bo'lsa ne isteydi? Buni qarangda. Chistotel, lechenie endometrioza. Internet yaxshi ishlamayapti. Podajdi tiqilyapti. Mana qaraylar yana. Ma'qulmi? Mı? Mana chistotel. Mana endometrioz. Bo'ldi mı? Qutuldim mı? Eh, odamlar, odamlar. Chistotel nima u? Chistotel. Chistotel yaxshi bir giyohda shu. Yaxshi bir giyoh. Man aytdim, ko'p efirlarda aytganman. Ey, agarotga chistotel ekinglar, sotib beraman kerak bo'lsa, odamlar. Mayli, agarotlaring bo'sh yotibdimi, chistotel ekinglar. Ekinglar, juda yaxshi narsa. Efirde uçuramız. Salamat bo'linglar.